Assalomu alaykum do'stlar va ko'kalar, sizlar YouTube'dagi Uz Buxoro kanali tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib, bitta like hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Bugun 2023 yilning 12 aprel sanasi. Bizni YouTube kanalini tomosha qilayotganlarning bor yo'g'i 23% obuna bo'lgan, qolgan 77% obuna bo'lmasdan tomosha qilmoqda. Iltimos obuna bo'lib qo'yingiz. Sizdan pul sinemat qilinmaydi, yo bilmasa pul talab qilinmaydi bu uchun. Unda biz bugungi roligimizni boshladik. Bugungi videoroligimizda komplekt foto narxi bo'ladi. Unda biz roligimizni boshladik. Obunachilarimizni talab yo'nalishi Euro 5 lardan ko'rsatib o'tamiz. Bu ekranda ko'rib turgan fura komplekt sotiladi. DAF Euro 5 qo'yish kroni pritsep bilan birgalikda sotiladi. Ana ko'rib turibsiz ekraningizda holati soz holatda. Xo'sh, tugachimiz 2007 yil ishlab chiqarilgan, pritsep esa kroni 2008 yil ishlab chiqarilgan. Tugach motori remont qilingan, ishlab turgan texnika soz holatda. Komplekt ravishdagi narxi 50 ming dollar deyilyapti. Yana kelishiladigan joyi bor. To'liq ma'lumot uchun telefon nomer, xo'sh, 91 bilan 381 96 96 telefon nomeriga telefon qilib bu fura haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu furamiz Qoraqalpog'iston Respublikasida. Sizlar bilan Uz Buxoro kanali admini O'tkuriy bo'ldi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr.